Telefon olib aldanib qo'ygan bolalarni hech ko'rganmisizlar? Mana shu bitta qimmatga aldanib oladi, shundan keyin haligi bolalar hali paynechi kirsa nomerni 6 marta qayta aytadigan bo'lib qoladi ular. Palon pulga iPhone ko'tarib keladi, iPhone yoqqaninglarda ekranda Wallsnap Pictures degan yozuv chiqadi, gudokni ummonni qo'shig'i bilan. Shundan bilan orasida yetib kelgandi. Eng qizig'i mana Rossiyada ham oldilar. Rossiyada hamma katta brendlar chiqib, iPhone yodi tursin, Kangyo brendi ham chiqib ketib qolgan Rossiyada. Yomon oldi, mas Avito'dan palon pulga iPhone olib kelib oladi. Aldanib ham popsan, u nima deysandingiz siz? Ruschada bezaysan gapirsa ilmli, ko'pni biladigan odam deb ishonib olibman, aldamasa kerak. O'risdan olgansiz, o'ris ruschada bezaysan gapiradi. Nikaraguada gapirmaydi-yu. İşanish yo'q unas. Shuning uchun ishonchli odamdan olganinglar yaxshi. Mana pastda Texnomarket profilini qo'yib qo'yapman. Moskvada, kim Moskvada bo'lsa tashab qo'yinglar, Moskvada tanishlarga ham profiliga o'tib narxini solishtirsanglar bo'ladi. Samsung iPhone'larga skidka ham ketyapti hozirgi paytda. Garantiya ham berishadi 40 kun, iPhone'da o'zi ham bermaydi 40 kun garantiya. Profiliga o'tinglar, ko'ringlar, agar sharoit tushuntirsanglar, nasiyaga ham qilib berishaverar ekan. Bir